Toshkent shahrida 1-xalqaro Horeca Expo Uzbekistan 2024 mehmonxona va restoran biznes ko'rgazmasi boshlandi. Ko'rgazma Yevropa va Osiyo davlatlaridan tashrif buyurgan mingdan ortiq soha vakillarini birlashtirdi. Ular orasida mehmonxona va restoran biznesi uchun o'zining yangi mahsulotlari, texnologiyalari va yechimlarini taqdim etgan 50dan ortiq tadbirkorlar ham bor. Ko'rgazma doirasida mehmonxona biznesining innovatsion yo'nalishlari xalqaro konferensiyasi ham tashkil etildi. Unda Horeca yo'nalishi yetakchi mutaxassislari o'z bilimlari va amaliy tajribalari bilan o'rtoqlashdilar. Ishtirokchilar mehmonxona biznesiga yashil texnologiyalarni joriy etishning afzalliklari loyihasi bilan tanishish imkoniyatiga ham ega bo'ldilar. Shuningdek, konferensiyada suv va energiya sarfini kamaytirish, mebel va to'qimachilik uchun ekologik toza materiallardan foydalanish bo'yicha yechimlar, O'zbekistonda ekoturizmni rivojlantirish bo'yicha yangi tashabbuslar ham ilgari surildi. Absolutely. One is mehmonxona biznesini rivojlantirish uchun avvalo yangi yondashuvlardan xabardor bo'lish, sohani raqamlashtirish zarur. Bugungi kunda turizm texnologiyalarini moliyalashtirish orqali rivojlanmoqda. O'zbekiston esa bu borada yaxshi natijalarga erishyapti. Bilasizmi, bugun turizm sohasida inklyuzivlikka ham alohida e'tibor qaratilyapti. Yurtingizda ham inklyuziv asosda xizmat ko'rsatuvchi gidlar soni ham yildan yilga oshib bormoqda. Bu esa soha rivojiga turtki bo'lishi tabiiy albatta. Ma'lumot o'rnida konferensiya yakunlari bo'yicha 20 dan ortiq hamkorlik shartnomalari tuzildi.